Musofir yurt yurgan akamiz otajon, onajon hamda ayol uchun alhamdulillah deb nomlangan bir xil qutilarda eng go'zal ko'rinishga ega bo'lgan islomiy sovg'alarimizni buyurtma berdi. Musofir farzandingizdan otajon hamda onajon deb nomlangan ushbu qutimizda asosiysi arabcha hamda o'zbekchaga tarjima qilingan Qur'on kitobi, tasbih, mushkambar hamda zamzam suvlari, pastki qismlarida yumshoqqina bo'lgan joy namozlari mavjud. Xohlovchilar uchun onajonisi uchun ro'mol hamda do'ppilarni qo'shib beriladi. Asosiysi ushbu islomiy mahsulotlarimizning rangi hamda shaklini sizning diningizga moslab tayyorlab beramiz. Shu va shunga o'xshash islomiy hadiyalar kerak bo'lsa, ekranda ko'rib turgan nomerlarga Telegram va WhatsApp orqali murojaat qiling. Ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Xo'p, radnoylar, tursa turaveramiz. Gazini bosish kerak. Hozir Matiz qatordamiz, sizlarga Andijondan ko'rsataman. Bugun 9-iyun juma. Yaxshilab akalar, ayyomingizlar muborak bo'lsin. Bitta klasslar bosib qo'yinglar menga jumali qilib, moshina qilib. 2009. 2009. Kraskasi? Kraskasi top toza. Top toza. Javob. Javob. Top fosa chomi? Top fosa beramiz. 1000 dollar. Gap gap. Gap gap. Ket. Do'stlar, kraska toza. 5 taka bu. 5 taka. 5 konditsioneri bor. Konditsioneri yo'q. Yo'qmi? Tanrovkar qilingan do'stlar, Lux 5 konditsioner kraskasi toza 2009. Yurgani qancha buni? 407 000 yurgan, tanirovkar qilingan, orqaga chirayli qilib akalar. Linonum, polik, sidenya, patolog, tarpetka. Motor xadavoy yangi qilindi. Motor xadavoy yangi qilindi do'stlar. Motor 1000 km yurilibdi, endi apkatkadan chiqibdi. Stoykalari ko'ryapsizlar radnoylar, Lux salon. Do'stlar, Mahmudjon kanalidan ko'pchilik so'raydi, uka barcha mashinalarni ko'rsatdi do'stlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan do'stlar, boshqa mashinalarni karselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin do'stlar. Karselon.uz saytiga do'stlar, opisaniyada yozyapsizlar, mana qanaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada do'stlar silka qoldirganman. Ko'k yozdi do'stlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar do'stlar. U yerda 3 til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemalol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan do'stlar bor. 100% ishontirib o'taman do'stlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni karselon.uz saytida do'stlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda do'stlar qanaqa qilib kirish, qayerga yozish hammasini ko'rsatganman do'stlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar do'stlar. Rahmat hammaga. Aka, bala, old orqani tortib qo'y, endi tortmayapman. Ko'rsatib qo'y. Petno bormi? Yo'q. Riktovka bor, lekin. Riktovka, pixtovkalar bor endi do'stlar, hozir hammasida bor. Kelaverasizlar. Pulini qancha deyapsiz buni? Aga 4900 kami bor deyapti. 4900 kami bor deyapsiz. Variantga berasiz. Nechta pulga? 3000 puli bor edi, mana nechta bo'lar olamiz. Ha, u yo'q, qancha qolmaydi endi. Bozor qancha qildi, aka? 4500 bermaysiz. Telefon nomeringiz? 91 737 0101. Qayerdagi mashina? Shahar. Shaharning mashinasi, vatandoshlar bemalol telefon qilib, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Uningiz necha aka? 16. 16 MX. Kraskasichi? Toza, 57000 yurgan. Konditsioneri bormi? Yo'q. Yurgani o'zinikimi? Kraska top toza 2016 57000 yurgan. Kraskasi akalar o'ziniki. 65 talik temir gazi bor. Stoplarni ham ko'ryapsizlar, yangi. Bunaqa sarg'ayib, bunaqa bo'lib ketmagan. Kamchiligini gapiring-chi buni. Kamchiligi faqat minish kerak. Bitta minish kerak xolos akalar. Gazini qo'yib, gazini bosish kerak. Motor, xadavoy, korobka. Javob aka, hamma yo'q akalar, yangi murojaat qilamiz. 57000 yurgan mashina halol. Yaxshi. Mana akalar, monitorchalari ham bor ekan. Richaglarini ham ko'ryapsizlar holatini. Narxini qo'qitib yormasdan ayting. 6200. Variantchi? Variant yo'q, chipta bilan olgan narsa bor. Do'stlar, biror oyga ajdaniya yo'llari bor, variantga kelisha olmaymiz. Barter? Barterga bo'laveradi. Barterga bo'laveradi. Bozor qancha qildi aka buni konkret? O'tgan bo'lsa 57 ga beraman. Bu bozorchi. Bu bozor endi. Matizlar ham kuchayib ketdi bu yilda, ha? Nomerni aytib qo'ying. 93li. Ha? 376 80 07. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Bardoydan bormi bratishka? Bir bardoylardan mineri deganlar ya, mana sizlarga bardoviy Matiz. Afsuski sotilib ketdi. Nech pulga ketdi? 42. Ana shuning kayfiyatlari a'lo ekanda, ha? Nima qilyapsiz ichkarda?
Ha. Tör yarım binge veri var desem. Uy, istediğim ötken yakacağım ben. Yok. Çıkarmam. Sotilayotganlarni olyapti-dun mu? Chiqarganman aka. Ikkita video chiqardim sotilganlar. Necha pulga ketdi buni aka? Zo'r yilichi. 9 14 4200 gamuz. Kraskasi ko'proqmi? Betida bor. Betida bor. Yurganichi? Gap yo, 1,5 yil oldin oldim men 4150 ga 17 oqidan oldim. Har yil narxda Matiz oldim, prostoy xuddi shunaqa 132 ming yurgan. Endi mana hozir 14 lar 4200 ga sotilyapti. Hozir bitta 16 MX turibdi, uni 6500 deydi. Xullas do'stlar, sotilib ketdi mashina. Nasib ekan deni, nima deysizlar? Sotilibdi 2014 pulini aytdim, ham yo'g'i. Sizlar ham shunaqa boshlamoqchi bo'lsangiz, klasslar bosib qo'yinglar. Kraskasi qanaqa? Kraskasi absolyut tomdan pasta, yengil. Qop-qorasidan 2009 tomdan pasta, svijet, udar yo'q, pechat. Tekshirtirib olaveradi, deyapti. Gazlari bor, do'stlar. Konditsioneri ham bormi? Konditsioner lyuks konditsioner, mamut. Ishlaydimi aka? Ishlaydi. Javob. Oldi, orqa kaltaklar. Butun. Butun. Motor. Qadavoy. Qadavoylari ham asfalt yo'q, to'rtta balonimiz. Yurgani qancha buni aka? Yurgani hozir. Do'stlar, mana sizlarga ko'rinishi holati. Pataloglari 200 ming yurgan. Voy, yomon qizib qolman. Fardalar salonlarimizga mana sizlarga ko'rinishlar. Bemor murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar do'stlar. Temir, metan 65 talik chap tomonlarini ko'ringlar, tepa tomonidan ko'rinishlari holati. Narxi shib 3800 kami bor. Variantgacha 1.5-2000 pulli borlarga bankga gaplashamiz, 1.5-2000 puli borlarga do'stlar telefon qilib olib ketaverasizlar. Yana chaka qaysi? Nari 500 ga. Yili nechchi buni? 2008. Pulichi? 3600 jinni ekan. 3600 jinni ekan bor. Necha puli borga berasiz buni? 2000-1.5 ming puli borga do'stlar chiqaveradi, muammosi yo'q. Old orqa yaxshi. Motor hadavoylar ham huzur. Balonlarimiz, do'stlar ko'rinishi. Mashinani ukam navorotlari ham bor deyapti. Telefon qilaverasizlar. Ana ko'rinishlar holati. Xo'p, yaxshi do'stlar, bemol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Avtomashina bu tomondan mana sizlarga ko'rinishlari. Stoykalarimiz ko'rinish choklari, ichki salon, patolog holatlari. Xo'p, bir juft kolonka bor do'stlar, temir metan 65 talik qozonlari ko'ryapsizlar va mana sizlarga ko'rinishi. Puli 3600 jinda kami bor. 3600 jinda kami bor. Telefon nomeringiz 93 li. 419 64 44. Undan tashqari do'stlar, mashinalarimiz ko'p. 2005, 2017, 2015, 2012. 7 ta mashinamiz bor. Telefon qilaverasizlar, hammasini kelishtirib beramiz. Bank orqali desanglar, bank orqali, naqd pul desanglar, naqd pul. Naqd pulga ham ach bankdan ham chiqib beradigan pulingizlar ham naqd pul, narsa bo'lsa ham naqd pul. Razinsa qilmaydi. Razinsa qilmaydi. Bo'laveradi. Qo'shib olmaymiz. Bo'laveradi, gap yo'q. Hammasi matizmi? Hammasi matiz bizda. Bo'laveradi, gap siz yo'q. Gap yo'q, bemalol telefon qilib ketaverasizlar. Necha yil bo'ldi bu? 1200 gami? Niyet necha yili? Ana aka, kapekaga sotildi, 1200 ga matiz ketdi. 1200 dan bu ham? Ha? Necha yil olib qildim buni? Yura. Mana ma'lum bilan yili necha aka? 12. Kraskasi qanaqa? Zanga sepilgan do'stlar, avariyasi yo'q, kraskasi bor. Yurgani qancha shib? 127 ming uchastka o'rdan chiqdi. Old orqani ochib qo'ying. 127 ming yurgan. Uchastka voy minganmi buni? Ay yashang. Rasa quvgan ekan-da. Motorlari do'stlar ko'rinishi holati bemalol ko'rasiz. Avtomashina salonlari chukam deganlarga salon qismlari ana sizlarga ko'rinishi, chiqib tushish joylari, stokari, ichki salon, orqa tomon patologlar. Bu aka motor, hadavoy, korobka. Kamchilik yo'q mashinada? Kamchilik yo'q, xudo xolasa hamma yo'q, zo'r do'stlar. Eshiklarimiz ham ana sizlarga temir gaz chok qismlari tepa tomondan ko'rinishadi, ichki salon patologlar. Puli? Ko'ryapmi, o'tib beramiz. Variantki? Naqdda beramiz. Do'stlar, faqat naqdga 4500 kami bor. Bozor qancha qildi? Mana so'rayapti. Buni yili nechchi? Sardan bu? Bizdan emas. Qani yana bitta bor deydi? Narga.
GSV'yi mi? GSV'yi mi? O, o körekkenler mi? Pulu kaçı onu, hake? Kraskasçı? 30% dostlar kraskası var, 4300 kamını kalıp veriyoruz. Propanaken geldi dostlar, sidenya, tarpetka, bar, salon, patolog, stoklarımızı halde. Tanırofken klingen dostlar, tamamen hemen görünüşler. Benim o telefon kalıp alakaya çıkıyor. Hop ketamiz sirada o'ylar. Buni puli qancha? 4300 not beramiz. 4300 not beramiz. Gap so'z yo'q. Telefon nomer 94lik. 104 0059. Bankga beriladi mashinalar. Keraveradi. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Bozor qildimi buni? So'rayapti. Qancha? Bo'ldi aka, hop. Hozir 2 million. Kraskasi qanaqa? Qo'yimni to'ydan keyin bersin deyapti. Kim bir sebab 2001? 4 40% kaltagi yo'q do'stlar. Yon boshlarini ko'ryapsizlar, ancha-muncha kuzov tishlari bor ekan. Xo'p, konditsioneri ham bormidi buni? Ha, bo'lgan. Qanaqasini olvaring. Xo'p, ishlatsa bo'ladi. Gazi bor, motorni rasxodchi ekan. Yo'q. Hadavoylar yaxshimi? Hadavoylar yaxshi, motorni rasxodlari yo'q do'stlar. Sideniya, chexol, linon, polik, tarpetka va avtomobilning mana ko'rinishlari, holati. Holatlari bemalol telefon qiling. Chiqib tushish joylari, ko'rinishlari, kataloglari. Temir gaz 65 talik qozonlar mana do'stlar. Narxini qancha deyapsiz aka? 3200 tush beramiz. Variantga berasizmi? Yo'q. Faqat naqdga, barterchi. Do'stlar, faqat naqdga, barterga kelishib olmaymiz. Bozor qancha qildi? 22.5. Nomeringiz? 91lik 171 66 77. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 2750ga berilmayapti. Qo'shgan olib ketaveradi aka. Ko'raverasizlar. Do'stlar, 2012-yil kraskasi top toza, toza. Javob, tekshirib olishavera. Top bo'lsa pulini olib berasiz. $1000 naqd. Beramiz. Gap yo'q. Do'stlar, koreyski motor, ko'rak, benzinmi? A, gazmet degani yashirib olibdi. Metani bor, yurgani qancha? 232 ming yurgan do'stlar. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi, holati tonirovka qilingan, chexol bar, magnitofon, linonim, polik do'stlar. Tomonish holatlari, ichki salon, bar, tarpetka. Va mana sizlarga holat ko'rinishi, stoklarimiz ham holat. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz, akalar. Xo'p, oldini ko'rsatdim, orqani ko'rib turing. Qayerda kim mashina ishlab? Paxtavot. Paxta obod do'stlar. Benzinga yuradi. Benzin, gaz yuradi. Sparki bog'lar qishda mazza qildi do'stlar. Rasxoti ozroq. Endi oz bo'lib ozonmasin, nisbatan boshqalarga nisbatan ozroq do'stlar. O'zi qishga bitta spark qilib qo'yish kerak. Mana saloni, ko'rinishi, tinglar. Nech pul deyapsiz? Buni 7 dan beramiz. 7 ming kami bor. Variantga berasiz. Do'stlarim, 4000 puli bo'lsa ham variantga gaplashamiz, naqdga 7000 kami bor. 12-yilgi Spark. Aka, bozor qancha qildi buni? 62 qildi, bermadim. Bermadingiz. Nomeringiz? 94lik. Aha. 287 1100. Bo'laveradi aka, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib ketamiz. Ma'lum bor, qo'ying bor deganlarga ham kutaverasiz, bir hafta, 2 hafta. Yoki molini o'zi olib qo'yasiz. Dottor buqalar bo'lsa, bo'lara murojaat qila olasiz aka. 2013 pozitsiya 1 stalnoy svetda Spark yana bitta akalar. Ko'raverasizlar. Aka, kraska qanaqa? Ha? Eshi bilan kiriloda. Yurganichi? Yurgani salka 300 ming. Bitta eshikda bitta kiriloda kraska bor, 300 ming yurgan. Salon prostoy, linonim, polik, chexol. Mana radnoylar, ko'ringlar ichlarini ham holatlari. Patologlarimiz, stoklarini ham ko'rinishlari. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasiz. Dokumenti joy-joyda aka. Motor rasxod, xadavoy, korobka qanaqa? Hamma yo'q, zo'r do'stlar. Benzin, gaz yuraveradi. Yuraveradi. Gazi metan, benzinga ham yuradi, muammo emas. Narxi? Narxi 7000 kami. 7000 do'stlar, kamini qilib beramiz. Birinchi pozitsiya. Gazlari 65 talik, qozonlari holati tomondan choklari. Yaxshi. Variantga? Variantga. Bozor qildim buni. Nechi bo'ldi? 63. Nomeringiz? 33lik 1290 bo'ldik. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin.
6300 ga berilmayapti do'stlar. Telefon qilib o'rasizlar, kamana qilib chiroyli qilib beraman demoqda. Birajjanlar, aloqaga chiqib o'rib ketaverasizlar. Ana hozirgi nomerga Spark. Oppoqdan do'stlar, buni ham yil 2012. Kraskasi qanaqa? Kraskasi yeshida bor, krilada bor. Krilada bor. Yurganichi? 479 ming yurgan, eshida bor kraskasi, krilada bor. Balonlari. Aka Spark olyapman hoz. Balonlari asari ko'rinchi. Motor qanaqa motor? Motor koreyski, rasxoti yo'q. Adavoy, korobka. Benzin gaz yuraveradi, ha? Koreyski motor o'ta go'zal. Qayerdagi mashina? Asakana mashinasi. Asakana mashinasi. Balonlarimiz mana sizlarga ko'rinishlari do'stlar, tonirovkalar qilingan salon. Bo'ldi aka, o'taman xos. Linonim, polik, tarpetka pozitsiya aytib o'tgandek, birinchi pozitsiya do'stlar. Ana sizlarga holatlari bu tomondan ham do'stlar ko'rinishlari, ichki salon, patologlari va temir gaz 65 talik qozonlari mana. Zapaskasichi, zapaska yo'q ekan akalar, choklari. Bemalol telefon qilib o'rasizlar, masalani olib olib ketaverasizlar. Pul o'shib 6000 kami bor, yutib beramiz. Ana bo'lmasa, 5 ta atrofigacha. 5 tangacha balandroq. 5 so'ralyapti. 5500 uje qildi bozor. Variantga berib o'rasizmi? Kelishamiz, 2.5 yetmasa bankga beramiz. Ha. Bugun ozroq olsa variantdan qilib beramiz. Bo'laveradi aka. Telefon nomeringiz 97lik. Ha. 232 27 35. Bo'ldi do'stlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Sog' bo'ling. Sizni rasa ko'p ko'rganmiz. Moskvada. Gap yo'q, gap yo'q. Yili necha aka? Kraskachi. O'ng tomondami? 2014 do'stlar, krilada bor, kapotida bor ekan kraska. Stalnoy svetda abezlari ham bor. Probegichi? 224 ming yurgan. Aka motor, adavoy. Korobka. Javob, ha? Yurishtirishda umuman kamchiligi yo'q. Olasizlar to'lka gazini do'stlar, vajanglatasizlar. Tonirovka orqalarga qilib qo'ygan. Xo'p. Pozitsiya 2. Dokumentiga javob. Oh, monitorlarda o'rnatib qo'yildi. Tonirovkalar qilingan do'stlar, sidinchi xol. Ana ichki salon, bu tomondan do'stlar ko'rinishi, patolog qismlari, xudo xolasi, ukam holati yaxshigina demoqda. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Orqa. Ochilami orqa, brat? Qanaqa o'z buni choklari? Yaxshimi? Bu qozonchi. Ha, zo'r. Zapaska? Yo'q, zapaska. Zapaska yo'q. Puli qancha buni? 7500. 7500 do'stlar, kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? Barterichi. Barter ko'ramiz. Barter ko'ramiz do'stlar, murojaat qilib aloqaga chiqib ketaverasizlar. Nomeringiz 33. Aha. 458 57. 57? 57. 57. Birodarlar, murojaat qilaverasizlar, aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Aka, bozoringiz bersin-a. Sog' bo'ling. Avtomatdan so'raganlarga, zakaz qilganlarga 2011 GC7 mana. Radnoylar ko'ringlar. Kraska qanaqa aka? Mana, mana, mana. O, sabr qilib turing. Kraska qanaqa shib? Yurganichi? 319 ming yurgan do'stlar, kraskasi 30% bor, avtomashina, koreyski motor do'stlar, gidravlika, antipress gazlari bor, benzinli ham yurar. Dokumentiga javob bo'lgan deb. Yurishtirishda kamchiligi yo'q. Kelib, ko'rib, mashina yoqsa haydab ketaverasizlar. Shep, puli qancha buni? Gazlari bor, 7200 kami bor. 7200 kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, yo'q, naqqa. Barterchi? Bankka. Bozor qancha qildi? Ha? Bozor. Uf, yomon qizib. Bozor. Ana, gaplashamiz. Telefon nomeringiz? 93lik. 138. 72lik. Bo'laveradi. Ayting 90lik. 153-45. 253-44-15 murojaat qilasizlar akalar. Nima gap boy aka? Mashu bor. Obunachilarga arzonroq qilib bermasiz bo'lmaydi. Beramiz. Nechchi buni yili? 2012. Kraska? Bitta kapotni betida. Kapotni betida. Qolgan joyiga jirvoq. Teshirtirib olaverar. Teshirtirib olaver. Yurgani qancha? 278 ming. Pozitsiya 2mi 1mi? 2. 2 konditsionerlar ishlaydi. Qani, old orqani tortib qo'ying. Motor, xadavoy. Yangil. Korobka. Zo'rida. Do'stlar, koreyski motor, gazlari bor, do'lasa ham yo'q, bratishka zo'ridan demoqda. Telefon qilaverasizlar. Avtomashina. Vau! Ana sizlarga ko'rinishlari, holatlar. Bo'ldi, xo'p. Puli qancha? Balonni ko'ring, balon. Hozir. Men nomerim
Pulu çe pulu. Pulu ne? 68'di yaptız. 6800'di yaptız. Variant ke beri yaptız. Bank. Bank mı? Cine kem var. Ne şul bölüş geldi bank ki? Bank ke mi? Ha. 2000 bosa. Ha? 2000 bosa çıkar. 2500 bosa dostlar 2 yıl geçe banktan pulu basar. Bulur ha. Bozor kanca kıldı ki? Birinci bozarı. Telefon numar? O ne? Laba boyda. Zor kılı yapıştırıp koyuyor. 90 91 91 499 81 15 dostlar. Bu düşün altı eğer GCV durupta. Bu ne çeke yılı? 15. Kras kaçın? Bir tamam yengil içi götmeyen detaylı almış. Bir tamam yengil içi götmeyen detaylı almış mıyken dostlar. Yürgen kaçın? 112 bin yürüyor. 112 bin yürgen eğer koyunca oy top tozu. 3 pozisi. Matur, Hadavoy, Karopke. Cevap ha? Ola adımın abi. Böyle öyle. 5 bin bulvarıya nasiyeye hem satın olamayız. Ne çoğuyla? 1 yıl geçe. 1 yıl geçe dostlar 4 bin pulu borge. 5 bin pulu borge. Bırak çıkıyor. Uyuyor mu? Yok. Tızganını. Karay ne bunu? Huuuuh. Abiyazları bor. Motorları işlep durup dostlar. Mecik arputları bor. Kansinerler işlep. Yok tutuyorum diye yaptı. Çikolu barı bor. Tarpiyadan çikolayan bor. Bir an. Uçak yine pozitse? 3. Hana kadar muzlat. Rullarını yer. Gönül silinme. 112 milyon euro. Yaşayın brat. Uzun iken yürgeni? Yürgeni halol. Teşekkür ederim. Narkı? Narkı Nahtbulge 8000 kamı var. Kelişemiz. Nahtbulge dostlar 8000 kamı var. Kelişemiz 65 TL temir gaz. Çokları, tepetaman görünüşü, çokları, salon, patolog görünüşleri. Bozor ne iş kıldı bunu? Ben de bozor. Böldü. Variantke vermeyeyim ben de yapsın mı? Variantke vermeyeyim. Vermeyeyim de yapsın. Banken bulur abi. Bartıran bulur abi. Numarız 94 010 11 17. Mal koyular geç baktırmıyorsun. Mal koyu. Zotlar bu koteler var eken. Angus Şved parodan. Ular düşünmeyim. Bol yapıyor. Doğru lekin kımmat maşadan kımmat ular. Bir yapsın bu paket yapsın. Ye. Bunaqa pul. Hurmatli vatandoshlar, Andijon mashina bozoridamiz. Ey bratjonlar, Matiz qatoridan sizlarga Matizlarni hozir ko'rsataman. İmkon qadar dostlar arzon-arzondan ko'rsataman. Yili necha ka buni? 8 kraskasi qanaqa? Tomdan pastda yo'q. Yurganichi? Yurgan 300 ming yurgan dostlar, kraskasi tomdan pastda 2008, balonlarimiz 13, orqaga tonirovka qilib qo'ygan Matiz prostoy pozitsiyada. Ana sizlarga. Aka, motor. Hadavoy. Karobkalari chi? Hamma yo'q mashina. Hamma yo'q mashina. Yurishtirishda kamchilik yo'q. Javobi olgandan keyin to'lga gazim bosmaydi. Benzin gaz. Benzin gaz yuraverar ekan, murojaat qilasizlar. Xo'p, avtomashinaning stoker ukam deganlarga, stokerning holatlari, Linonum, Pollux, Xenia, Tarpetka, Maytafon, patologlari, eshiklarimizni ham mana ko'ryapsizlar do'stlar, xudo xolasa yaxshi. Telefon. Aka, oldi pistoletlari yaxshimi buni? Tekshirtirish bor adam aytib qo'ying. Neç pul yapsın? 3800 cinde kamı bo. Variant ke? Barter geçi. Dostlar variant ke en kıberamız. Barter ke en kıberamız. Muğumuz yok. Bir muğul müracaat kılıp alakıya çıkıp op gitmemiz. Telefon kılıyor aslar. Pazar kanca kıldı bunu? Pazar 35 lira. Variant ke neç pul gibi biraz? Kelişemiz dedi, kelekken oldun diye pulunu mahturu. 500 dolar bilen kese aç. Yok yok. 800 bilen kese aç. Hiç olmazsa 1200 bilen kese. Bana dostlar, 1200 ge. Akar, hazır ne mi veriyat 1200 ge? Bir kop 300 milyon bop git yani. Sarken maşin ayeti yapıdı akar. Telefon nömer? 97'li. Hop. 473, 43, 48. Böyle akar, bazarız versin. Sağ olayım. Hoş beyim akar. Ne çiğli? Dostlar 2009 yıl ishlab chiqarilgan avtomashina stalnoy svetda. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi bor, ozmas. Ichi yotmagan. Qayerdagi mashina? Termizdagi. Hana dostlar, kraskasi bor, ozmas, ichi yotmagan. Termizdagi mashinasi. Lekin dokument shu yerda bitkizib berasiz. Dokument o'tkazib beraman. Notarsiz sanashda gap so'z yo'q, o'rtoqlar. Notarsiz sanash gaplashib olamiz. Dokumentga 100% bitadi, deyapti. Bemal telefon qilasiz. Metan gazlari bor. Yurgani qancha buni aka? 323 min, spark rul, sidenye, patolog, stoyka, holat ko'rinishlari dostlar. Chiqib tushish joylari narsalarga holatlari. Yaz bo'lonlar ekan bor demoqda. Avtomashina orqa tomonlari ham mana ko'rinishlari. Temir gazlari, bozonlarini ham ko'ryapsiz. O'ng tomondan dostlar stoykalari, ichki salon, patologlar murojaat qildi.
qilib olib ketaverasizlar. Xo'p, aka, qancha dedingiz? 3900 ozgina aytib beraman. 3900 ozgina aytib berasiz. Variantga berasiz. Yo'q, variant yo'q. Emas. Ushbu atrofda yutam. Yo'q, ushbu yerdasi. Bozor qancha qildi buni? Bozor 3600 qildi deyman. 9 dedingiz-a? 2900. Bo'ldi. Telefon nomeringiz? 91-606-0360 Aka, hadavoylari joy-joyda? Hadavoylari joyida. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Buni qo'shib beyim. Qop-qora do'stlar, mayetda yana bitta Maxscha turibdi. Aka, yili nechchi buni? 2008. Kraskasichi? Lak sepilgan. 2008 kraskalarga bir qator lak sepilgan. Oldiga ruxsat bormi tandirovkaga? Bor. 10 oyga do'stlar ruxsati bor. Qop-qorasidan mana sizlarga ko'rsatamiz. Yurgani qancha buni? Yurgani 240. Birinchi payssa ekan bu. Payssasi 1 bez gidrol ekan, salon prostoy do'stlar. Konditsioner bor, beraman. Aha. Yesi cho'k konditsioner bor. Bemalol aynib yopib, gazini bosib, yana yuraveradi. Mana. Holat. Nech pul deyapsiz aka buni? 4600 jinday kami bor o'zlarining nomida. To'rdi pastdachi. Yo'q. Bozor qancha qildi? 12. 4200 qildi, berma. Telefon nomer? 97lik. 97lik? 172. 172. 07. 07. 27. Akalar, bozoringiz bersin aka. Tirasmi yo'q. Akalar, oldida xuddi o'shani oqidan bor. Bu faqat MX pozitsiyada radni o'ylar. Ko'ringlar. Kraskasi qanaqa buni, aka? Toshkent. 2010 do'stlar. Asli qilingan ekan. Buni pulini qancha deyapsiz? Oldor qas butun. Orqa chotlari yaxshi, aka? Hamma yo'q joyida. Akalar, u musiqa bo'lyapti. Shuni hisobga orqasini ko'rsata olmayman. Bizga mumkin emas musiqalar bilan. 4000 kam bor. 4000 kam. Bank bor. Bank ham qilib beraman. Variantchi. Variant yo'q, bankga beraman. Variantki yo'q, bankga beraman do'stlar. Bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Nomeringiz 97lik. 272 0727. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Oldi kapot, orqa kapot, nari orqa eshigi ustida. Oldi kapotda, orqa kapotda, nariga oldi eshigini, orqa eshigini ustida. 3 detalda xolos do'stlar, sizlarga 2011. 2011 lyuks konditsioner. Lyuks konditsioner. Konditsionerlar ishlaydi. Yo'q, konditsioner ishlamaydi. Ko'rsatib olish kerak ekan, konditsioner ishlamaydi o'rtoqlar. Motorchilari bor, hamma yo'g'i, mana sizlarga chiqib tushish joylari, ichki salon, patolog qismlarining holati, eshiklarimiz. Yurgani qancha buni? 770. Motor, hadavoy, korobka. Bir hafta bo'ldi qildirib qo'ygan. Bir hafta bo'ldi do'stlar, qildirib qo'yganmiz. 278 ming yurgan. Ochinchi 278 ming yurgan chiqib tushish joylari ana sizlarga holat ko'rinishlari. Bo'laveradi. Dokumenti ham joy-joyda. Dokumentlar joy. Dokumenti ham joy-joyda. Olasiz, minib yuraverasiz do'stlar. Balonlarimiz 13 rasmiyatda do'stlar. Bu tomondan ko'rinishlari holatlari do'stlar. Va avtomashinani konditsionerchilar. Tekshirtirib olsangiz, gazini bosib, minib yuraverasiz. Xo'p, orqalari mana aka 65 talik gazi bor. Choklar ukam deganlarga choklari, tepa tomon ko'rinish holati, ing tomondan holat. Narxi? 4300 ozgina tushib beramiz. Variantgachi? Variant chiqarib olamiz. Barterchi? Yo, barter. 4300 ozgina kami bor, variantga chiqarib olamiz, barteri yo'q do'stlar. Bozor qancha qildi buni? 37-38 berishi. 37-38 ga berilmayapti. Telefon nomeringiz? 99lik 055 57 99 vatandoshlar telefon qilaverasiz. Arzonidan ukam deganlarga mana 2004 oldi orqa butun ukam deyapti. Keyingi Matiz do'stlar, motorlar, qadavoy, korobka, texnik holatda kamchilik yo'q-a? Javob yurishtirishiga. Qadavoylari ham qilingan do'stlar, balonlar emas, sanasini ko'rinishi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Yurgani qancha buni? Cheksiz nima desa. Do'stlar, mana ko'rinishlari. Endi 2004 akalar. Ko'ryapsizlar, yurgani ko'p bo'ladi bularni. Polivonni to'xtatib qo'ygan. Holat. Xo'p, yaxshi aka. Ko'rinishlari, chiqib tushish joylarining ham holati, ichki salon, patolog qismlari, murojaat qilasizlar do'stlar. Avtomashina gazlari bor, qozonlarning ham mana holatlari. O'ng tomonidan ekan deganlarga ko'rinishlari holati. Qancha kan narxi? Narxi bo'lishini aytaveringa. Ayting bo'lishini. 2650 ga beramiz.
Naqdga 2600 ga berasiz. 2650 ga berasiz naqdga. Variantga arzonroq berasiz. Variantga bizcha ko'proq. Variantga qarang, necha puli bo'lsa aka bu? 1000 demang, 1500 ga bering. Ishonchli odam bo'lsa. Uf, yomon qizibdi. Ha, aka. Kelishdikmi? 800 gacha variantga. 800 dollarga do'stlar, variantga mana sizlarga Matiz. Naqdga 2650 dollarga berib yuboraman ukam deyapti. Bir mazasi minarmon deyapti. Minib yuraverasizlar. Telefon nomeringiz? 93. 93li. 419. 6444. Buni yili nech? 2600. Buni nech pul deyapsiz? Bunu dostlar 3000 ga berib yuboramiz. Yili 2600 ekan. Ha, motorlarini ko'rinishi. Yurishtirish qanaqa? Yurishtirish do'lasi a'lo. Agar bemalol murojaat qilasizlar. Ana avtomashina holati. Bunga 1000 puli borga bankka qilaveramiz. Naqdga qanchaga berasiz buni? 3000 ga beraman. 3000 ga. Kamachi? 2900 ga beraylik ana. 2800 dan bu. 800 ni akamning hurmatidan. 2900 ga beraveramiz agar. Qo'ydi aka. Buni 2650 ga beraveramiz. Mo'noni 1000 dollarga variant bank qilib beraman ukam deyapti. Buni 800 dollar 1000 puli borga. Yo'q, qabul topildim. 800 dollar 1000 puli borga akalar variantga bankga gaplashamiz demoqda. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olasiz. Nomer hozirgi nomer, mening aytilgan nomer. Sog' bo'ling. Do'stlar, mashkirilovni uchida kraskasi bor ekan, yil 2009, keyingi Matiz, best mashina do'stlar. Orqaga tonirovkalar qilingan, chexollar kiydirilgan ekanlar. Ichlarini ham hozir ko'rsataman. Yurgani qancha buni aka? 355 000 yurgan do'stlar, rasxodlar yo'q, ichlarini ham mana bunaqangi chiroyli deflektorlar bilan do'stlar, akvaprint deb qo'yadim, shunaqa narsalar bilan chotka qilib qo'yib qo'ygan. Murojaat qilaverasizlar. Tonirovkalar qilingan avtomashinaga. Salonlari, mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Bemalol murojaat qilsalar bo'ladi. Aka, motor, hadavoy, korobka. Qilib qo'yganman, o'zi minib yurgan mashina. Aha. Yurishtirishda kamchilik yo'q. Bu rasxod yo'q. Kamchiliklari yo'q, oladigan minadigan. 75 talik temir gazlarigacha bor. Nech pul deyapsiz buni? Puli? 4600 dan o'tib beraman. 4600 o'tib beramiz. Variant qachi? Barter yo'llari? Barter qila olamiz. Barter qila olamiz, variant. Stiko, Matiz, Nexia. Telefon nomeringiz? 88li 473 0888. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqib ketaverasizlar.